Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar uchun ajoyib yangiligim bor. Hozirning o'zida tipografiyadan eng birinchi kitobim ekzemplyari chiqdi. Eslatib o'taman, ushbu kitobning nomi Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv. Kitobni eng birinchi varog'ini ochganingizda oyimga bo'lgan bag'ishlovni o'qishingiz mumkin. Uni o'qib beraman. Menga nafaqat hayot baxshi deyotgan, balki chin dunyoga ketganimdan so'ng o'zimni batamom yo'qotib qo'ymaslik uchun madadkor bo'lguvchi go'zal tarbiyani in'om etgan onajonimga bag'ishlanadi. Keyingi varoqlarda ushbu kitobni eng asosiy ilhomlantiruvchisini ko'rishingiz mumkin. Bu Daniel Radcliffe, Harry Potter kinosi orqali bu aktyor tanishlar va mundarija. 16 ta bobdan iborat, demak, qahramonlarimni kasblarini kirib chiqqan holda. Xudo xolisa ushbu kitobni mana shu kunlarda sotuvga chiqaramiz va prezentatsiyaga barchalarni taklif qilib qolaman. Hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanalida va kitobimning prezentatsiyasida ko'rishganda, ko'rishguncha.